Sizga 1 million подписчик nimaga kerak edi o'zi? Mani o'ylashim bo'yicha, bitta gapini tushuntirganda, man o'rtancha farzand bo'lganim uchun manga eng ko'p внимание kerak bo'lgan payti nimagadir внимание mandan keyingi farzandga o'tgan va mandan oldin mandan katta bo'lgan. Man добиться qilardim har doim, man robot yasardim, man pultli moshinani sindirib, ichidagi motorlardan прям yuradigan WALL-E degan film bo'lardi, bilasiz, ikkita ko'zi bor, ana o'sha multfilmdagi obraz yasardim. Man kam 4-5 marta просто buzib tashlashgan, kelib мусор Kim? qilding, мусор qilding deb. Xuddi shunaqa bo'lgandan keyin и maktabda ham man bolalar sinfida o'qiganman, lekin ko'ylagim, ну, bolalar sinfida o'qiydigan, chunki onam o'qituvchi bo'lgan, shuning uchun bolalar sinfida o'qiganman. A mani ustimdan реально kulardi. Ikkita qiz, ikkita bola o'tirardik va u qizlar manga реально aytgan: "Omon, nimaga xunuksan?" Chunki man cho'lqam o'sib turadigan oddiy bolaman, a вот bittasini har kuni Captiva'da kimdir tashlab ketadi. Вот xuddi shunaqa, ya'ni manga e'tibor kerak bo'lgan payt и o'sha e'tibor uchun 1 million kerak bo'lgan. Nima uchun 1 million kerak degan savolga man o'ylaymanki, o'sha payt berilmagan e'tiborni hozir 10x ko'proq olish uchun va kerak bo'lsa, man 100x ko'proq hozir olman o'sha e'tiborni. Mani har doim yozayotgan, har doim menga odam yaxshi ko'rishni aytayotgani, bu qaysi tomonda o'shani kompensatsiya qilyapti deb o'ylayman.